Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Men xavfsizlik kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Mirzo Ulug'bek tumani Oltintepada joylashgan Toru 2 sud maydoniga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 450 kvadrat metr. 7 ta xona, 6 ta sanuzeli bor. Hovlida 6 ga 4 razmerli basen, chuqurligi 1 metr 70 santimetr. Hojatxona, kladovka va yozgi kuxni joylashgan. Naves tegida ikkita mashina sig'arganlik joyi bor. Bu joyda zelenoy zonaga ajratilgan joyi. Uy 3ta o'rindan iborat, podvol 1-chi va 2-chi qavat. Uyning podvol qismiga hovlidan ham chiqsa bo'ladi shu joydan. Bu joylariga mana belaruskiy kafilli ishlatilgan. Ya'ni qishda muzlamaydi va o'zini sifatini yo'qotmaydi. Endi uy ichiga kiramiz. Bu joyda hol joylashgan. Kirishimizdan avval chap tarafda zal. Birinchi qavatda 2ta yotoqxona, 2ta sanuzel bor va o'ng tarafda oshxona joylashgan. Oshxonaning ichida bitta xona qoldirilgan. Kvadrovka sifatida foydalanish uchun razmeri 2 ga 2.5. Oshxonaning razmeri uzunligiga 4.5 metr va eniga 4 metrda tashkil qiladi. Demak, uyga kirganimizda o'ng tarafda oshxona, chap tarafda zal joylashgan. Zalning razmeri uzunligiga 7 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Patologga balandligi 3 metr 30 santimetr. Hamma xonalardagi aboyli italyanski yaxshi sifatlisi ishlatilgan. Va birinchi qavatda bu qismida yotoqxonalar joylashgan tartibi o'ng tarafda bitta spalniya konti, chap tarafda umumiy yuvinish xonasi va yana bitta yotoqxona joylashgan. Bu yotoqxonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bor. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasining ko'rinishi. Birinchi qavatdagi ikkinchi yotoqxona. Qo'shni devordan 2.5 metr tashab imorat ko'tarilgan. Bu joy tepasi ochiq, yomg'ir qor yog'adigan bo'lsa yaqinroq ko'rsataman, shu trap orqali kanalizatsiyaga suvlar ketadi.
Bu yerda tepalik polda o'tkazilgan. Shu joyda joylashgan kollektor, ya'ni regulyatorlar orqali regulirovka qisi bo'ladi. Endi uy ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Uy ikkinchi qavatida 4 ta xona, 3 ta sanuzel joylashgan. Bu joyda mana chiqishimiz avvalo hol. Xonalarni joylash tartibini ko'rishingiz mumkin. Va holdan balkonga chiqib bo'ladigan joy bor. Bu yotoqxonani ichidan ham eshik qoldirilgan balkon qismiga chiqish uchun. Bu joyda yuvinish xonasi. İkinci qavatdagi üçüncü yotoqxona. Shu xonani ichida joylashgan yuvinish xonasi. Kafil bor joylari hammasi Xitoy kafillari ishlatilgan. Demak, uchta yotoqxonaning ichida sanuzel bo'ldi va bu umumiy yuvinish xonasi. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Demek ikinci qavatda 4 ta yotoqxona bo'ldi. Endi uyi podvol qismiga tushamiz. Uyi podvol qismida sauna joylashgan, kotelni va xolodniy komnata. Namoyishni kinoteatr uchun ajratilgan xonasi ham bor. Bu joyda mana podvolni ko'rinishi va xonalarni joylash tartibi. İkide katı oturttu, ısıq suge ve atapliğine alohida alohida su uçun bollu. Ucuyla büyü parva kısım uçun yumuş xonası. Buna bu ucuyla kalın ne komutu cihazın. Oltiga to'r razmerli xona Damashq kinoteatri uchun mo'ljallangan va hovli qismiga chiqish uchun alohida vihti bor. Demak, bu joyimiz Mirzo Ulug'bek tumani, Tsiolkovskiyda joylashgan, 4-2 sotuv maydoniga ega bo'lgan uy joy.
Binanın umumi kvadraturası 450 kvadrat metr. 7 xona, 6 sanuzeldan iborat. Bu uyga qiziqqanlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.